Assalomu alaykum, azizlar, bizni kuzatuvchilar. Mana bizga o'sha брендовый komplekt so'raganlar uchun одеял komplektlarimizda mana keldi. Har xil ranglari bor. Одеял komplektimiz juda ham tiniq. Ikkita наличка sidan iborat bo'ladi, 50 ga 70. Xo'p, buni одеял bo'ladi ikki qavatli. U yog'ini ham, bu yog'ini ham ishlatsa bo'ladi. Tiniqligini qarang, buni tiniqligini. Mana bu одеял i. Одеял i ham og'irgina bo'ladi. O'tiramiz. Xo'p, buni покрывало mana ajoyib. Одеял ga nisbatan покрывало ham katta bo'ladi. Xo'p, buni ranglari bor har xil. Mana ko'rishinglar mumkin. Xo'p, Versace, bu салаты, болотный Versace. Mana qizil Louis Vuitton, Gucci. Bundan boshqa ranglari ham bor bularda, hammasini. Xo'p, buning narxi 550 ming so'm, 550 ming so'm qilib beramiz. Shunaqa коробка da bo'ladi. 550 ming so'm коробка si bilan qilib beramiz. Sizlarni do'konimizda kutib qolamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Salom.